Barchaga assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlar bilan Kamina Xudoyberdi. Siz Barakoz kanalini kuzatyapsiz. Hozir e'tiborlaringizga Namanganda vodiyda yagona bo'lgan avtoritet tuning magazinlar saloniga kirib keldik. Yonida Hyundai avtosalon, bu yog'ida tuning zapchaslar magazini. Bu vodiyda yagona, O'zbekistonda ko'plab bo'lishi mumkin, lekin vodiyda yagona. Shuning uchun sizlarga hozir bu yerdagi ma'lumotlar ko'pchilik bilmasligi mumkin, bu do'konni borligini bilmasligi mumkin. Sizlarga kelib ko'rsatib, tanishtirib, Sevara opam bilan Avtoledik kanali bilan birgalikda tushuntirib o'tamiz. Nima deysiz, Sevara opa? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Rahmat. Da, reklama qilib o'tkazdingiz Avtoledik. Silkasini qoldiring. Kanalga o'tinglar. Konkurs bo'lyapti. Konkursida ishtirok etinglar, biletni olinglar. Tuson avtomobili qo'yilgan. Siz ham oling bitta bilet. Doholis. Mavzuga qaytamiz. Hurmatli BarakaUz obunachilari, barchangizni biz 1001 xil uslubdagi avtomobil jihozlari magaziniga taklif qilamiz, chunki bizda aksiya ketmoqda. Ma'lum bir summada xarid qilsangiz, jihozlarni biz chiroyli sovg'alar qilib beramiz. Misol uchun, misol bitta rul oldim, misol bitta kolonka yoki magnitofon. Shunda priz bormi? Bor, конечно. Yo, bitta narsa olsa ham bormi yoki? Yo, summangiz o'shanga jablanishi kerak. O'sha biz xohlagan chegara bor, summaga chegara bor. O'shanda oshsa beriladi. Beramiz. Tushunarli. O'rtoqlar tushundinglar, misol uchun o'zlarining limiti bor ekan, o'sha limitdan o'tsa qo'shimcha birorta asvijitel yoki bir qanaqadir tuning jihozidir. Shunga o'xshash narsalar qo'shib berilar ekan o'rtoqlar. Lekin diska emas. Diska emas. Ha, diska emas. Qo'shimcha jihozlar. Kichikroq. Tushunarli. Hozir sizlarga bir qator aylanib salonni ko'rsatamiz. Nima bor, nima yo'q, narx qanaqa, tanishtirib o'tasizlar. Qani ketdik. Ketdik unda. 5 yildan beri aholining ishonchini oqlab kelayotgan Sof Savdoru internet do'koni sizning xizmatingizda. Hijoma payg'ambarimizdan qolgan sunnat amallardan biridir. Hijoma qildirmoqchi bo'lganlar Sof Savdoru internet do'koni bilan bog'laning. Barcha kasalliklarga davo bo'lgan Al-Hadaya qora seda namoyi mahsulotini eng arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Protein, gainer, aminokislotalar kabi mahsulotlarni ham ushbu do'kondan topishingiz mumkin. Oq dog'lar, psoriaz kasalliklari sizni bezovta qilyaptimi? Sochingiz va soqolingizni o'stirmoqchi Bir oyda 10 kilogramgacha ozmoqchi yoki semirmoqchimisiz? Unda siz Sof Savdoru internet do'koniga bog'laning. Devorpa mana hozir bu yerda asosan faralar, stoplar, amsovkalar, qo'shimcha barlar degandek narsalar bor ekan. Bu Gentra Optra faralarimiz. Gentra Optra farasi. Nech pulda bo'lyapti primer? 1 million 100 qanchayam chiqadi. Tumaniklarimiz ikki xil tarzda yonadi. Oq. Bu ham Gentraniki? Da, Gentraniki. Mana o'ziniki, original. Zavodskoy. Da, zavodskoy. Mana bu o'sha koreyski o'zgartirilgan qismi. Ha, o'zgartirilgan navrotcha qilingan. Yorchisi yonadi. Da. Bu primer nech pul? Bu primer nech pul? Tumaniklarni bilmayman, lekin mana farani kecha yaqinda o'zimiz fotkalarimizda 1 million 100 qanchayam hisob. Lekin buni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan ham bor. Made in O'zbekiston 3 yilga garantiya. Bu koreyski? Bu koreyski. U 500 ming qancha? Ha, u arzon, bu 2 barobar qimmatroq. Tipida Nexia'lari ham bor ekan. Magentra zavodskoymi? Zavodskoy. Bu yoqda Matiz. Xullas, tipida Malibu faralar, Nexia 3, oblisovkalar, xullas barcha turdan bor. Narxlarni tanishish uchun to'liq ma'lumotni bera olmay qolsak, narxini aniq ayta olmay qolsak, Telegramda nomerlar bor. Nomerga Kina 99 474 0990. Mutaxassis yigitlarimiz javob berishadi. Ijtimoiy tarmoqda bemalol murojaat qilishadi mumkin. Biz ayta olmay qolgan ma'lumotlarni so'rash mumkin bemalol. Xo'p. Bu yerda Cobalt'ga bu primer necha pulligini bilasizmi hozir buni? Hozir men mutaxassis yigitlarni chaqiraman, sababi bilasiz, endi o'tdim bu otelga. Bu yoqda avtosalonda edim. Mashinalarimiz tugab qolganligi sababli hozir shu kelyapman, o'rganyapman. Narxlarni yigitlar berishadi, men aytib o'taman. Ungacha rollarni ko'rib turasiz. Bu boshqa narsa, bu yoqda kolonkalar bor ekan. Mana o'rtoqlar, Pioneer kolonka, Kenwood kolonka, xullas bu yoqda Lacetti Cobalt'lar uchun qo'yiladigan pastki kichikroqlari, bu yoqda mana rullarni ko'tarib oldim mana Sevara opam. Rol. Rol Merslariki. 1 million qanchayam bizda eng balandi. Bular eng arzoni nechi pul? Arzoni 800 qancha? 800 mingdan boshlab yuqorilab ketaveradi. Kukusi qanaqasini xohlasa, o'shani tanlashlik mumkin. Ha, o'rtoqlar, bu yerda Volkswagen Rol, Malibu, Cadillac, Chevrolet yana qanaqadir, qanaqa bu adashmasam Malibuniki. Xullas shunaqa barcha turidan bor. Bu yoqda magnitofon. Ularni hammasiga o'zicha joylab ulab berishadi. Servis bor dedik. Ha, servis bor. Shu do'konni orqa tomonida servisi bor. Shu ut shu salonga qarashli, a? Qarashli. To bu jihozlarni almashtirguncha bemalol mijozlarimiz qahva ichib turishlari ham mumkin. Yo, aytdi narxlari bor ekan, shuni ham bir qator ko'rsatib o'taylik. Pishalkalar 86 ming, 215 ming,
297 bu ming. Bu slitrlar ekan. Slitrlarimiz aniki. Bu yoqda mana bu. Rollarimiz mana 1 million 977 ming eng balandi. Eng qimmati 1 million 977 ming. Tushunarli. Bu yerda Pioneer magnetofonlar 525 tika. Hop. Bu 705 ta narx ekan, 1 million 430 ming so'm narx yopishtirilgan. O'zgarishi mumkin. Aniq bitta narxda emasa. Ha, tushunarli. Asvijitellar xohlovchilarga, mana o'rtoqlar, kimyo xohlovchilar. Avtomobilimizni yaxshi noyshi shampullar bilan yuvganimiz yaxshi, sababi unga ziyon yetkazmaslik kerak. Mana buni shampullarimizda, misol uchun yog'ingarchilik kunlarda, hatto yomg'ir yog'gandan keyin ham avtomobilingiz. Nana shampunmi? Da, yog' qoldirmaydi, dog' qoldirmaydi. Da, labini nana shampullari. Bu bosh uchun masalan. Mashina kuzov uchun. Faqat kuzov uchun. Bu salon ichkarida ishlatish mumkin emas. Olmaymiz lekin buni olishyapti xolatsi. Birinchi xotinda bekarga yetmaydi-da mashinani. Cho'ntak boplari ham bor, balon uchun alohida, diskasi uchun alohida, torpeda uchun alohida. Qo'yingki hammasi bor. Mana agar hujjatlaringiz joyida bo'lib, gayi to'xtatgan bo'lsa ham, nimaga osiladi? Aptechka vagna tushitilgan. Bor, agar tushitdim bor. Hattoki maxsus sumkalarimiz bor. Aptechka bilasiz, ichida yozuvi ham bo'lishi kerak. Qonunida bor. Tayyor dorilari bilan bir yillik. Dorilari bilan i mana bizda stop ogohlantiruvchi qo'llarimiz va formalar. Jiletlar. Buni tayyor shuna kelasiz, sumkaga yig'ib olib ketasiz, tezroq. Hattoki mana o'sh bu kimyoviy mahsulotlarimiz arzon hisoblanadi. Mo'ykadagi mutaxassislarimizdan olib ketishyapti. 10 tonnalar. Bu qimmat. Bu yoqda ham bor, bu yoqda. Mana nikillar. Nikillarimiz yozib qo'yilgan, ha, yopishtirsa bo'ladigan. Xohlagan mashinasini xohlagan ko'rinishda bezatib, yasatib chiqib ketish imkoni bor ekan. Endi bu taraflarga o'tamiz. Mana o'rtoqlar bu yoqda o'zidan bitta ko'rsatib o'tdi. Bu yerda deflektorlar, xohlagan mashinalaringa Mercedes deflektor deganlar. Bu yoqda mana Sparklar uchun deflektor karbonli Aquaprintlar qilinganligidan bor ekan. Tayyor mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu yoqda oddiy holatdagisi, bu yoqda mana ko'rishimiz mumkin. Besprovodnik telefonlar uchun yoki shundoq telefon qo'yish uchun podstavkalar, i bu yoqda ksenon LED lampalar hamma turidan bor ekan. Bular primer narxini bilasizmi, bilmaysizmi? Ijtimoiy tarmoqda Telegramdan qo'ng'iroq qilsa aytib o'taman. Soatlar bor. Mana bunda asvetlitchilarimiz ham mavjud. Bu namlantirib berib turadi. Xo'p. Tunali tablo bor, Nexi 3 tiki. Bu yoqda soatlari. Babi, adashmasam, pul qo'yadigan shekilli. Mali bo'ladi. Video registratorlar bor. Bular narxini bilasizmi, video registrator? Boshqa qo'sh yo narxini bilmayman, lekin qo'yib olsangiz yaxshi. O'shalla qilyapti, ko'payib ketdi. Otangizdan tap ketib urib, andamas deb turishadi. Bu narsalarni qo'ygan. Sizlarga tavsiya qilishim mumkin, o'rtoqlar. iPhone chiqdi. K666S degani bor. To'liq ekranlik joystick bilan qo'lingizda tepaga ekranda boshqarish mumkin, sensorli. Kattasi o'ta yuqori, 4K kattasida oladi. Pastda diamantgan u tushunadi. Narx primerni nech bo'ladi? 678. 678 ming so'mdan tepaga tushib ko'tariladi, lekin pastga emas. Pastga ham bor. 541. Eng arzon video registratorlarimiz 541 mingdan tepaga qarab ketaveradi. Tushunarli. Xo'p, bu yerda yana nimalarimiz bor? Xo'p, kabellari, qanaqadir rulga, yana qo'shimcha knopkalar. Ha, bu yerda eng asosiy narsa cho'ntakni himoya qiladigan maxsus apparatlar. Bu yog'ni ochdi. Xo'p, mana shome. Buni tavsiya qilmayman lekin. Eng tavsiya qiladigan o'zim ishlataman. Mana shu tamagavta ishlataman. Ko'pchilik so'raydi va nimaniki? Neolin 7500 yoki 8500 lardan. 8200 ham bormi? 82 yo'q, 95 bor. Adashmasam 95 bor. Shularni Neolin bilan tamagavta tavsiya qilishim mumkin. Bular nech pul narxi? Tamagavtga. Tamagav 1 million 200 ming. Neolinlarchi 75 1 million 445 ming. Neolin 7500 lar 1 million 445 ming.
Çınarlı. Yolda Ejikar Pult, Pandora'nın ya hazır ya ahırı nümada çıkartırken, moda böyle türken de sen sağır buladı. Halisiz telefonda, halisiz distansiyonda, halisiz online, kanaka halisiz, şanaka başkalışınızın da maşinize geçecek hız ondan siz. Yolda, ula, hake bunun narkı kaçı? Tipa deyken, plasma hazır? Toçini narkı. Kodu var. Kodu var kalı, kodu bir şey. Bir ağda hem var. Bunlar hem şuna kadar. Üniversalçı kollarımız bana bizde iyi nomor nam var. Böyle üniversal kerem olsa üniversalçı kollarımızı hem taksiye kılamız. Ve bana bunda ayak altı kovuluklarımız da mevcut. Bunların orijinal misal şunu taksiye kılgen bolar edim. Hazır bu orijinal. Da orijinal. Aligi kuyoşta hem kıdı çıkmaydı. Bir soğukta hem kodu kalmaydı. Ha şuna kadar bolar. Orijinal alışıyız. Kaç bolar ekan? 2359. Şu Pandora'niki 2359 ming so'm. O'rtoqlar qo'yib olsanglar, o'zlaringiz mashinani himoya qilish ehtimoli yuqori bo'ladi. Kimiz ishi boshladi, torpedamiz himoya qilishimiz kerak. Farq turi mavjud. Torpeda chiqonlarimiz. Xohlagan mashinaga, xohlagan ko'rinishdagisi bor. Shunaqami? Mana shunday kovrigimiz bor. Buni olib, qillab kovrigini ham sotib olishlari mumkin. Ayollaringizga maxsus. Bu yaqinroq ko'rsatib qo'yadigan ayollar uchun xohlagan ko'rinishda, erkaklar uchun xohlagan ko'rinishda mavjud. Sog' bo'ling. Xo'p, bu yoqda hamma mayda-chuyda narsalar. Maydalar, bu yoqda sochiqlar mumkin uchun. Bemalol suvlanish shimadi. 2 litrga cham suvlaringiz shimadi. Toshgacha. Hech chizmaydi ham mashina. Chizmaydi va toshgacha shimadi. Bu ham shundan rangi boshqacha. Yo, bu bunda yutasiz. Misol uchun bittani narxiga 3ta olishingiz mumkin. Hozir aksiya bu sochiqlarimizda. Endi mana bundan yumshoq sochiqlarimiz va shampun hamda. Mulka uchun kerakli buyumlar. Bu yoqda bamperlar bor ekan-a. Hamma turiniki bormi bu yerda hamma mashinalarni? GM'de deyarli hammasiniki bor. Va mana bizda kolxoz original, haligi o'ziniki deydimi? O'zini. Zavodskoy. Eng originallari. Sifatli, ha? Bular narxi primerni necha pul? Yo, narxini. Mana bu yerda bitta bor ekan mana. Bu adashmasam 15 liska balonga tushyapti, 105 ming so'm. 4 ta. Bitta komplekt. Mana bu yerda yana bitta bor ekan o'rtoqlar. Kalpak. Damazga tushadimi bu? 263 ming so'm turibdi bu yerda, hozir karobkada yozildi. Bo't, mana. Ochiq. Bilasizmi, men Damazni o'rganganman boshqacha. Yaxshi ko'rgan mashinamiz. Damazni arzon mashina. 78 million, 73 million hozir. Na, davlat narxi. Men yaxshi ko'raman Damazni. O'zi minishga ham qulay. Bu yerda balonlarimiz ham bor ekan. Bu yerda kapot uchun, bagajnik uchun ham qo'linglar, chiqonglar bor. Mana balonga o'tib kelamiz. Balonlar narxi 1 million 62 ming. Kim qolsa olur. 1 million 400 ming olganmiz. 17 diska balonga tushadigan odam. 1 million 62 ming bo'lyapti. 443 ming, 825 ming. Yumshoq. 14, 13, 15, 17 hammasidan bor. Bor, bor, balon muammo. Narxini biz ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, shunaqa. Bu haligi linoleum qilinmaganlar uchunga shundan solsa ham bo'laveradi. Bu originallar. Bular necha pul narxi? Qo'ng'iroq qilsa bilib beramiz. Iltimos qilaman hurmatli obunachilar, kommentariyada yozmay narxini bilmaysiz. Keling yaxshi shunga shuna telefon qiling, kommentariy yozgandan vaqt ketadi-da, undan telefon qilsa ishlar tezroq. Mana shu ekrandan chiqqan nomerlarga qo'ng'iroq qilsa bo'laveradi. Endi mana men sizga yuqorida aytib o'tgan O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan faralarimiz, 3 yillik kafolat, bu sovutmaslik, bug'lanmaslik, rangi o'zgarmasligi. Sinishidan boshqa narsa sizga kafolat. 3 yillik kafolat beramiz. Beramiz. Narxi ham cho'ntakbop, 500 qancha ming turadi? Jupa. Lasetti, Lexetti kamo. Mana o'rtoqlar, ko'rdinglar? Bu yoqda o'sha optraligi. Bu tarafda ta'mirlash ishlari ketyapti. Bu tarafimizda bizda eshiklar, kapotlar hamma narsa bor. Xo'p, diskalarni ham bitta ko'rsatib o'taylik. Mana sumkani aytib o'tib ketaylik, shu bilan qaytmaylik. Mana bizda mana bunday maxsus chamadonli sumkalarimiz bor, ichida hamma narsa joylashimiz mumkin bo'ladi. Aptechka, maxsus kluch, bir chekkada turadi, yoq bu yoqda sochilmasdan. Mahsulotlarimiz mana zo'r. И mana bunday sumkalarimiz ham bor. Baliq tutgani borsangiz, baliq oviga. Rivalkaga ham stulchigi bilan. Mana tayyor stulchigi bilan birgalikda. Bu narxi necha pul? 825 ming, 82 ming 580.
82.508 so'm. Hop. Bu yoqda akkumulyatorlar. Nima edi? Mosh ichida. Ha, sholimi nima? Sholini. Yo'q, sholim emas. Yo'q, hozir. Sholini? Yo'q, sholim. Bu nima dedik? Ha, bo'ldimi? Syomka ketadi. Mana bu aktivistga men o'rindiq uchun taksiya qilmoqchiman. Massaj qildik, no? Yo'q, bunda murtqa pog'onangiz kirishi bo'lmaydi. Tuz to'planmaydi, kemiroy bo'ladi. Terlatmaydi, yoz kunlari boshlanadi. Bittasini olib savorsangiz bo'ldi. Buni narxi qancha? Narxini ijtimoiy tarmoqda beramiz. Narxi qancha? Xohlagan mashinaga, xohlagan rangida bor. Da-da-da. Bu rang tanlamayapti, hozir konstrukt modeli. Bu yerda akkumulyatorlar ham bor ekan. Bu yerda narxlari shumi hozir? Atlanta akkumulyator. Xo'p. 400-6000 dan boshlanyapti, eng arzoni, adashmasam. 977000 so'mda to'xtayapti. O'rtoqlar, qaysi bir turidan kerak bo'lsa, hammasidan bor ekan. Delcor, Atlant, Energy, xullas, o, eng sevimli diskalar. Haligi mashinasiz juda yaxshi ko'rgan insonlar uchun Saka diskalarga keldik. Xo'p, bu yerda avtomobil diskasi uchun 2.949.000 so'mligidan boshlanyapti. 3.300.000 so'm. Sevara opa, siz qaysi birini yaxshi ko'rasiz? Xo'p, 8 Saka diski mayda taroqligidan. Mayda taroqligini yaqin. Bu narx qancha bo'lyapti 8 larda? Primerni. Xo'p. 3.657.000 so'm. Eng arzoni 8 lardiki. 3.657. 8 lardiki eng arzoni 3.657.000 so'm bilan boshlanar ekan. Ha, Chevrolet-lariki bor yoki boshqacha ko'r. Biz 4 talik, 5 talik bo'ladi. Innova 5 talik, GM 4 talik. Yana qaysi mali bu 5 talik bo'ladimi? Adashmasam. Keyin mayda taroqliklar bor. Xo'p, bunaqangi ko'rinishdagilari bor. 3.893.000 so'm. Eng qimmat shu bo'lsa kerak, adashmasam. Mayda taroqlik. Xo'p, yana qanaqa ko'rinishdagilar bor? Bu yoqdagi ikkinchi qator. Biz tashqarida bugun havo aynib shamol bo'lgani uchun balonlarni olib kirib qo'ydik, shuning uchun e'tibor bermaysiz balonlarimizga. Moylar var ekan. Tomirimizda qon qanday yaxshi aylansa, avtomobildan moy hisoblanadi. E'tibor bergan bo'lsangiz. Qama turidan bormi moylar? Unda, da qama turlari bor. Inna markalar juda ham nozik bo'ladi, e'tibor talab bo'ladi. Ularni motorida mayda mayda kesikchalardan o'tish uchun sintetik ko'proq moylar tavsiya qilinadi. Inna markada ishlagan bo'lsa, nima aytyapman? Qaysi moylar tavsiya qilasiz? Shell Helps bor mana shu. Shell Helps Ultra. 5ga 30, 5ga 40. Hammasidan bor. Undan keyin mana tepada ko'rdingizmi, Rolf'lar. Ular ham moylarni almashtirib olishadi. Bu yerda olishadi, shuna yon tomonimizga o'tishadi, servis xizmati. Bemalol almashtirib olishlari bo'ladi. Qahvalarni ichib, bemalol u yerda o'tirishga imkoniyatlar bor. Turish mexanizmi. Xizmatlar sertifikatlangan. Tushunarli. Xohlagan zapchas, xohlagan jihoz, xohlagan narsasini topib ketish imkoni shu yerda mavjud. Detallarimiz bor, mutaxassislar. Amortizatorlar ham bor ekan. Amortizatorlar bor. Kuzov olasiz, mana tashqarida Damas kuzovini ko'rsatib o'tib keting. 21 million kirimiga qancha chiqadi? Damas kuzovini olasiz, motorini olasiz, 4 vagonda skalatsiya mashina tayyor. Kuzovlardan Labo'dan boshqa kuzovlarni berishga harakat qilamiz. Labo'dan boshqa har qanday GM avtomashinalariga topish mumkin. Tushunarli. Yana nimalar ko'rsatmadik? Deyarli hamma narsani ko'rsatdik. Kartochkani narxini bilib qo'yaylik. Uyda gilamlarni ham yuvarsa bo'lar edi yoz kunida. Uyda gilamlarni yuvarsa ham bo'ladi. 2 million qancha? 2 million dan oshiqroq. Ha, oshiqroq. Bu nima bu? Motor. Motor? Qaysi mashinaniki? Damaziki. Damaziki. Mana aytdim-ku, Damas kuzovini olasiz, motorini olasiz, to'rtta balon qo'yasiz. Hamma narsasini olib ketsa bo'ldi. Bu necha pul bo'ladi? 1 million. 16.531.000 so'm yangi 0 motor. Olib shuna qo'yadi, dokumenti tayyor. Bizda sertifikatlangan. Siz avtoritet magazinda turibsiz. Manzilimiz Namangan shahar, Zarkam most. Markaziy kardiologiyani shunday ro'parasida hashamatlik avtoritet do'koni bo'ladi.